Tovuqlarımız yoki cho'choq xo'rozlarimiz asnoniy qishning kunida kasal bo'ladi. Qanday kasalliklar bo'ladi? Tuxumdan qoladi va og'zidan suv keladi, mo'rnidan suv keladi, ko'zi yoshlanadi, yuzi oq rang bo'lib ketadi, ovqat yeyishi sustlashib qoladi va ichi ketadi. İçi ketganda axlatini o'zingiz bilasiz, yashil svet bo'lib qoladi ko'rsangiz. Nafas olishlari qiyinlashadi. Tomoqlari g'irg'irab bo'lib qoladi. Bularda hammasining sabablarini hozir men sizlar bilan gaplashib o'taman, uni tushuntirib o'taman. Nima uchun bular bunday holatga tushadi va qaysi kasallik bu? Qayerdan kirib kelyapti? Bunday kasallar esa, masalan, siz bozordan qanday parranda olib kelishingizdan bog'liq o'shalarga qo'shilib kelishi mumkin. Bularga havo yo'li bilan o'tadi o'sha kasal yoki itlardan o'tadi. Itlar ko'chalarda aylanib keladi yoki qushlar keladi bularni oldiga, qushlardan nafas orqali o'tadi, mollardan o'tishi mumkin. Ana shunday holatlarda bu kasalliklar o'tib keladi, do'stlar. Shuning uchun bozordan tovuq olganingizda, parranda olganingizda addilni 1 hafta yoki 5 kun addilni xonada karantin saqlab, ularni lechit qilasiz. Bir marta shpritslar bilan oyoq qo'llarini yuvib, o'shanday holatda lechit qilib ko'rasiz. 1 haftadan keyin yoki 5 kundan keyin sog' bo'lsa, demak, qo'shib yuborasiz. Keyin yana bularda cho'chalik davrida 1 oylikdan keyin bir ukol qilasiz. O'sha o'zi doktorlarga borsangiz, haligi mol doktorlari o'zlari beradi o'shalarni ukollarini. Keyin esa o'zlari aytadi qanchadan ukol qilishini, o'zlari tushuntirib qo'yadi. Keyin qish boshlanmasdan oldin ukol qilasizlar, do'stlar. Bir chekkasidan kasal bo'lsa bo'lmasa ukol qilib qo'yasizlar, tayyorgarlik ko'rib. Keyin bu kasalni oldini olishda, masalan, eng birinchi ochiqda piyozni maydalab, suv qo'shib, tarlikkaga solib, xonasiga qo'yasiz va bir martadan bular yeb oladi. Kasalni oldini olgan bo'lasiz. Yana ikkinchisi, agar yuzi oqarib, suv kelib, mo'rnlaridan yo'tal ishlari bo'lsa, keyin ularga ham addilni davolashni boshlaysiz, do'stlar, bularda. Masalan, buni davolashda tetraskilin berasiz avvalambor, keyin esa vitaminlar berishni boshlaysiz. Piyoz, masalan, o'sha aytganimdek suvi va ko'katlar, mana bu sabzavotlarni o'sha po'choqlarini berasiz maydalab, hammasini o'sha hammasi vitamin bo'ladi shular. Keyin, do'stlar, o'shanda tuxumdan qolmaydi, kasal bo'lishini oldini olgan bo'lasiz. Keyin mana bunday bankalarga, tarlikalarga suv qo'ymaysizlar. U suv tezda bir-biriga kasal o'tishini, yuqtirishini imkon yaratib bergan bo'lasiz. Mana bunday imkoniyatingiz bo'lsa, suv idishlar qilib qo'ysangiz, mana bunday o'shanda juda ham tez o'ziga keladi va kasal umumi bilan bo'lishdi ehtimoli bor. Kasal bo'lmaydi hisobi. Shunaqa gaplar, do'stlar. O'shani tovuqlaringizni oldini olingizlar, kasal bo'lishini sog' bo'lsa albatta kanalimizga obuna bo'lingizlar. Keyingi videolarimizda ham va oldingi videolarimizda har bir kasalda addilni sizdan davolash yo'llarini aytib